Bu prezidentimizin qarori bor 51-17 6-bandi 4-xat boshida yozilgan. Aynan o'sha bakalavr, magistratura hamda oliy ta'limdan keyingi ta'lim tizimida ham filologiya sivan va filologik yo'nalishni ko'rsatuv shuningdek tenglashtirilgan ilmiy sertifikatni berish bo'yicha. Bu bo'yicha o'z xabaringiz bor, biz murojaat qildik. 15 oktabrgacha hujjatlarni olib turibmiz. Imtihonga qadar agar sertifikat kerak bo'lsa, ya'ni talab bo'ladigan bo'lsa, unda o'sha prezidentimiz qarori Hamma bitta narsani to'g'ri tushunish kerak. Biz innovatsion rivojlanish vazirligi sifatida kvotalarni bo'lamiz. Kvotalarni taqsimlaymiz. Mutaxassislar bo'yicha to'g'ri bo'lishini xohlaymiz. Topshiriqlarni to'g'ri bajarilishini nazoratga olamiz. Lekin qabul qiluvchi strukturalar oliy ta'lim va fanlar akademiyasi. Va bu bo'yicha prezidentimiz to'g'ri aytyaptilar, fazilat qarorlari bor. Bu o'ylab topilgan narsa emas. Prezidentimizning qarorlari o'z kuchida turibdi hali. Lekin shunday bo'lsa ham mana shu murojaatlarni hammasini inobatga olib, man shu prezident administratsiyasi prezidentimizni shu fan texnologiyalar bo'yicha fan madaniyat sport bo'yicha maslahatchilar bilan maslahatlashib, biz o'z taklifimizni prezidentimizga kiritganmiz. Bu taklifni man joy uni ochiqlamoqchi emasman. Qanaqa taklif? Albatta, til masalasi muhim. Har bir ilmiy faoliyat bilan shug'ullanuvchi odamlar tilni bilgani ma'qul birinchi o'rinda. Shu bilan birga yana bizni o'zimizni haligimiz ham bor. Albatta, bu sohada bosqichma bosqich mana o'zi doktorantlarimiz ham aytishyapti. Vaqt berib bu soha bu islohotlarga kirib borishimiz kerak. Shu ma'noda biz taklifini berganmiz. Hozircha Texnika davlat universiteti agar bir taraflama o'ylayotgan bo'lsa noto'g'ri qilinyapti. Shuning uchun man mana siz boshqarmangizdan iltimos qilaman. Shu har bir universitetga bog'lansanglar. Hali aniq qo'limizda rozichilik xatlarini olganimiz yo'q. Rozichilik xatlari bo'lib qolishi bilan bo'lishi aniq. Hammasini tushuntirdik, gaplashdik. Lekin hali yo'q. Shuning uchun bu ozgina shoshma-shosharlik qilib, doktorantlarimizni sansalor qilishdan sal yiroq bo'lishlarini tavsiya qilgan bo'lardik. Lekin shu bilan birga yana bir marta eslatamiz, bu prezidentimizning qarorlari bajarilishi shart bo'lgan normalar, qonun darajasidagi. Shuning uchun judayam oldinga hali chiqib ketish hali birorta fikr aytishdan yiroqman. Lekin biz albatta mana shu doktorantlarimiz bergan takliflarni inobatga oldik. Ularni e'tibordan chetda qoldirmadik.